Hamaya salom. Bugun sizlar bilan Tekin Go Savai boshqa nomerlar olishni o'rganamiz. Bu orqali esa bepul qo'ng'iroqlar hamda do'stlaringiz bilan bemalol chet el raqam orqali gaplashishingiz mumkin. Yoki SMS, MMS xizmatlari ham mavjud. Bu avvalgi Canada Line, TextNow programmalariga o'xshamaydi. Bu realni nomer olishni ko'rsan. Quyidagi raqamlarni ham olishingiz mumkin. Demak do'stlar, Dingtone bepul qo'ng'iroqlar va millionlar tanlov. Dasturga kirganingizdan so'ng mana shunday menyular paydo bo'ladi. Bu dasturdan ro'yxatdan o'tish juda qiyin emas. Shu sababli joylarini ko'rsatmadim. Demak do'stlar, pastdagi menyular orqali bu saytni boshqarishingiz mumkin. Hamda mana bu joyda connect tugmasi orqali bu joyda o'zi raqamlar ko'rinib turadi. Birinchi ro'yxatdan o'tganingizda ham raqam beradi. Hamda mana bu more degan tugmani bir marta bossak ko'rishingiz mumkin. Bizda o'zimizda nimamiz, akkauntimiz hamda bu joyda akkaunt balansida hozir 22 kreditimiz mavjud. Mana shu kreditlarimiz oshgan sari biz ko'proq raqam olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlarga raqam olishni ko'rsataman. Buning uchun connect tugmasini bir marta bosamiz. Hamda ko'rishingiz mumkin, mana bu joyda get your free phone number tugmasi turibdi. Ana shu bir marta bosamiz. Va ko'rishlar mumkin bizga United States, Canada, United Kingdom, Belgium, Netherlands, Portland, Sweden, Fransiya, Avstriya shu kabi davlatlarda nimalar bor ko'rishingiz mumkin. Boshqalarda faqatgina SMS va voice, ya'ni ovozli xabar yuborish imkoniyati bor. Lekin Amerikanikida ham SMS, ham MMS, ham ovozli xabar yuborish imkoniyati bor. Shuning uchun men tavsiya qilgan bo'lardim, United States'ni bosinglar. Bosamiz hamda ko'rishingiz mumkin, mana bu joyga yozadigan joy chiqadi. Agar yozish sizlarga maslahat berardim yozishni. Bu joyga nima deb yozamiz? Bu joyga yozishingiz mumkin. Washington DC deb yozsanglar bizga mana shunday menyu paydo bo'ladi. Bir marta bosib kiramiz. Ozgina kutib turamiz endi. Mana ko'rishingiz mumkin bizga juda ham ko'plab raqamlar berildi. Bular hammasi Washington, ya'ni USA raqam, hammasini olishimiz mumkin. Pastda agar yana boshqalar kerak bo'lsa, more vanity numbers tugmasini bosib olishingiz mumkin. Teparoqqa chiqadigan bo'lsak, bu joyda xohlagan bittasini bir marta tanlaymiz va continue tugmasini bosamiz. Juda like bosib qo'yamiz. Qaranglar, bu yerda aytibdiki, har bittasi pullik deyapti. Ya'ni 12 oyiga bitta raqamni olsangiz, sizlarga 2 dollar ekan. Oyligi. Hamda mana bu joyda more tugmasi paydo bo'ladi. Ana shu bir marta bossak ko'rishingiz mumkin, tekini ham mavjud. 1200 kreditga 1 yil bemalol raqamni ishlatishingiz mumkin. Bu raqamga xohlasanglar Telegram, WhatsApp, Instagram, Imo xohlagan narsalarni ochishingiz yoki shu raqam orqali telefon qilib gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Qaranglar. Bizda hozir kreditim 22 ta kam. Agar sizlarda 1200 ta yig'ilsa, o'sha bir marta bosib, mana bu joyda get access to this number tugmasini bir marta bossangizlar, lekin menda hozir kreditim yetarli bo'lmagani uchun ko'rishingiz mumkin, you have only 22 credits left in your account. Ya'ni sizda kreditingiz 22 ta hamda siz ololmaysizdi. Lekin pastda sotib olishingiz ham mumkin, lekin sotib olishda maslahat bermayman, chunki baribir pul hammada muammo. Mayli, chiqamiz bu yerdan. Endi esa men sizlarga kredit olishni ko'rsatib o'taman. Kredit olish juda ham oson. Har kuni olishingiz mumkin. Menda hozir 22 ta kredit bor. Buni adashmasam 5 daqiqada oldim. Qaranglar, endi bu yerda kredit olishni oson yo'li. Mana bu joyda get free credits tugmasi bor. Ana shuni bir marta bossak bizga kreditlar menyusi chiqadi, ya'ni pul ishlash menyusi. Birinchisida daily check in tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, har kunlik check now tugmasini bosib, har kunlik bonus olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Mana tepadan xabar keldi, ko'rishingiz mumkin, bir kredit tekindan tekin berildi. Ya'ni bizga bir kredit berildi mana. Endi esa bizga bir kredit qo'shildi. Xo'p, mana bu joyda aytibdiki, earn 20 credits for invited friends. Ya'ni siz 20 ta kredit olsangiz, mana misol uchun men do'stlarimga tarqatsam, kimdir yozib yubordi. Qaranglar, men invited friends, ya'ni do'stlarimga tarqatsam, har biri uchun 20 kreditdan taqdim etilar ekan. Har bitta do'stim uchun 20 kredit. Bu referral orqali ham o'sha nomer olishingiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham yaxshi. Agar shunday qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu joyda invite friends deb bir marta bossanglar, sizlarga pastda copy link turadi. Ana shuni bir marta bosib, mana shuni do'stlaringizga tarqatasiz. Menga hozir sizlarga ko'rsataman. Qaranglar, yana bir narsasi bu joyda ko'rishingiz mumkin. Play games to win
100 kredit, ya'ni o'yin o'ynab ham, agar o'yinda g'olib bo'lsangiz, sizga 100 kredit berilar ekan. Bu juda ham yaxshi. Bu joydan ham olishingiz mumkin. Mana bu joyda earn 20 kredit. U joyda ham shu endasi pasroda earn 1000 kredit plus, ya'ni complete the offers. Ana shuni bir marta bosib sizlarga ko'rsatib beraman. Lekin bu joy uncha kerak ham emas sizlarga. Shuning uchun u joyni ko'rsatishga harakat qilmayman. Men bu joylarda esa daily game, ya'ni har kunlik o'yin o'ynab ham olishingiz mumkin. Misol uchun bu joyda Win Apple Watch, ya'ni Apple qo'l telefoni hamda Amazon juda ham ajoyib sovg'alar sizni kutmoqda deyapti. Agar har kunlik o'yinda o'ynasangizlar, sizlarda ham omadingizga kirishi mumkin. Yoki men bu joyda Get ID, ya'ni bir marta reklama ko'rish orqali ham olishingiz mumkin. Men bu joyga kirib, bu joyda Get tugmasini bir marta bosamiz. Va bizga reklama berildi. Reklama tugagandan so'ng biz close, ya'ni berkitishni bir marta bosib olamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, bizga 0.5 kredit taqdim etildi. Agar uni 2 barobar, ya'ni oshirish uchun esa mana bu joyda 2x bonus tugmasini bir marta bossanglar, yana bitta reklama ko'rasizlar. Shundan 0.5 kreditlaring oshishi mumkin. Lekin men hozir ko'rmayman, chiqamiz. Xo'p. Xuddi shunday tarzda kreditni o'zgartirasizlar va ko'rishingiz mumkin, juda ham oson, hech qanday qiyin joyi yo'q. Bu joyda setting tugmasi bor. Bu joyda ko'rishingiz mumkin, har xil sozlamalari, call settingni bir marta bosadigan bo'lsak, ovozli xabar hammasini anonimus bo'lib turadi. Bu joydan chiqamiz. Chat settingda esa ko'rishingiz mumkin, font size, message signatures xuddi shu tarzda. Endi esa language tugmasi orqali esa buni har xil tillarga o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Eng asosiysi ingliz tili menimcha. Keyingisi connect tugmasi orqali esa ko'rdinglar nima USA nomer olish yoki mana bu joyda get free credits 100. Ha shuni bir marta bosadigan bo'lsak, boyagi joyga olib o'tadi. Mana 0.06 bo'ldi, ya'ni har 10 sekundda yana sovg'a olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqamiz. Hamda endi esa kel. Kel tugmasi orqali esa ko'rishingiz mumkin, hozir bizda 23 kredit mavjud. Internet call, ana shuni bir marta bosib mana bu joyda ko'rishingiz mumkin, call basic bosinglar ham bo'laveradi. Cancel bosamiz hamda bu joyda mana bu tepada O'zbekiston turibdi, ana shuni bir marta bosib bu yerda xohlagan, misol uchun do'stlaringiz birortasi Amerikada bo'ladigan bo'lsa, Amerikani tanlab raqamini yozib telefon qilsanglar bepul bo'ladi. Misol uchun men O'zbekistondan bo'ladigan bo'lsa 93 5 0301 qilib mana oyimlar deb yozib qo'yaman. Men bu joyda qo'ng'iroq qilishni bir marta bossam qo'ng'iroq keladi. Mana please call tugmasini bir marta bossam qo'ng'iroq ketadi. Xuddi shu tarzda. Keyingisi message tugmasi orqali esa siz xabar yozishingiz mumkin bo'ladi do'stlaringizga. Misol uchun bu nomerga qanday qilib Telegram ochamiz desanglar, bu raqamni misol men bu joyda raqam olganingizdan so'ng o'sha raqamni eslab qolasiz hamda Telegramga yozasiz va sizga mana shu joyda SMS keladi. Misol uchun menga mana Diktonit guruhidan hamda sovg'a olganim haqida SMS'lar kelgan mana. Xuddi UCL'da SMS keladi-ku, xuddi ana shunda SMS keladi va ochishingiz mumkin bo'ladi. Kontakt tugmasi orqali esa bu joyda phone book tugmasi orqali o'zingizda galereyangiz kontaktingizdagi raqamlarni bu joyga ham o'zgartirishingiz mumkin. Misol uchun mana Jahongir sinfdoshimning raqamlari bor, xuddi shu tarzda. Endi sizlarga ko'rsatadigan narsa asosan mana shu edi. Mana telefon raqam olish hamda uni ishlatish. Misol uchun United Kingdomda ham tanlashingiz mumkin bo'ladi. Mana o'zi +44 mana continue tugmasini bosamiz. Va moren bir marta bossak mana 1200 kreditga 1 yillik olishingiz mumkin. Mana shuni bir marta bosib get the account visa bir marta bossak mana bu joyda OK qilamiz. Va bizda hozir balansimiz yetarli bo'lmaganligi uchun ola olmasa ekanmiz. Endi esa do'stlar, xuddi shu tarzda videoni tugataman. Videoga bittagina like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bu programmani manzili video opisaniyasi hamda belgilangan kommentariyada bo'ladi. Aytgancha mana bu joyda 22 edi. Ko'rdinglar, men daily kreditni oldim, daily cheskini va menga balans qo'shildi. Mana do'stlar, bugungi video darslaymiz shu haqida. Hammaga omad. Sizlar Jasurbek Usmonaliyev va sizlar Terabyte YouTube kanalidasizlar.